Do'stlar, bugun yana mana o'sha Kamol. Xo'p, men hozir mana bu One Block'da o'ynayman. Voy. Bundoq qilib. Bundoq qilib. Xo'sh, men bugungi maqsadim ana nima edi? Baza qurish. Like bilan obuna bosib qo'yinglar. Va men boshladim. Xo'sh, nima bunaqa bo'lib qolyapti? Nima yo'q bolasi. Voy, 21. 121. Cho'chqanmi? Xo'sh, tezroq qazib. Hali birga kelganim ham yo'q. Mana tik. O'zim ham qo'y, qo'ymi, molmi nimadir chiqsa. Shu. Mana bir qilib qo'yaman. Xo'sh, mana bundoq qilib bundan yasaymiz, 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 yasaymiz. Bundoq qilamiz, bundoq qilamiz. Bundoq qilamiz, bundoq qilamiz. Xo'sh, bundoq qilamiz. Bunday. Bunday. Bor. Hop. G'achillatmayni. M. Ikki dona tuxumcha. Bolta bor ekan. Bolta bilan qazib tashlayman. Sizlar hozir like va obuna bosinglar. Bitta, ikkita tushirdim, ko'rasizlar. Bunaqa omad faqat menda bor. Xo'sh. Suv qo'yayman. Mana bu bitta do'st. Ha, nimani boltam? Bundoq qo'y. Hop. Ketmasmikan? Minecraft bagida ko't Minecraft. Ko't demish Minecraft. Iflos maraz. Yomon isqirt demish. Mo'yrabim bor. Manimcha turib qilsam-da. O'tiramiz, bunday qilamiz. Bunday qilamiz. Tadam! Tararara. Nima yur? Iflos. Uyog'i bosh, sen hali yosh. Mana buni qo'yaman, mana buni qo'yaman, mana buni, mana buni, mana buni. Yo'q, bu bu mana bu. Creeper chiqib qolmasin-da. Bir marta o'ynadim. Creeper chiqib hamma yoqni portlatib yubordi. Iflos maraz ko't. Hozir qarab turinglar, men bedrockni sindiraman. Lapatada qilaman, lapatkada. Lapatada. Bir, ikki, uch. Ko'rasizlarmi? Sindirib yubordim. Shunaqa kuchliman-da. Kuchim ko'rasizlarmi? Nutki mani shu narsalar. Mo'ynabim bir, mo'yrabim bir. Chayib, chayib. Tezroq azon. Isqit kod Minecraft. Yomon kod emas. Kommentariyaga Minecraft kod deb yozib yuboringlar. O. Cho'chqa. Haram. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Ozgina loyihasi o'tishda bo'ldimi? Ye. Tuxum bor edi-yu. Shu tuxumni sindiramiz. Tovuq ferma qilaman. Mana tezroq bo'lsa. Mo'yrabim bir, mo'yrabim bir. Hop, birdam. Hop, mana kichkinagina tovuq ferma qo'yaman. Sal kattalashtirib oling. Sekinroq nafas oling. Xo'sh. Mana turadi. Yo'q. Ha, aytgancha, texnologiya. Xo'sh, mana bu yoqqa, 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 bu, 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 bu. Bo'l, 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 bo'l. Nima yurib bolasi? 5 minutes later. Shundoq qilib qo'yaman, 1, 2. 1, 2. Bir. Qo'yamiz. Ortiqchasi bo'lmaydi. Hech qachon bunaqa narsani ortiqchasi bo'lmaydi. Bilib qo'yinglar, bilmasangiz. O. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Hoppali. Kattaroq qilib qo'yaman. Mana shuncha, manimcha yetadi. Mana shuncha yetadi. Tovuq ferma. Mana kichkinagina daraxt ekib qo'yaman. Yo'q, bu yerga daraxt ekish kerak emas. Tuxumchalar qani? Yo'q, bu tepani bosib yuboraman adashib. Pastini bosaman. Mana tuxumchalarni sindiramiz. Voy, ikkita tuxum bor. Bunday yopib qo'yamiz de. Bitta, bitta. Nima yurib borasiz? Chiqmadi. Haliroq chiqib qolar. Yo'qol, cho'rt. Mana negr kirdi. Negr, negr, negr. Mani urma, urma. Negr, negr. Negr, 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 negr. Mani urmang. Hamma narsa menda, aytib qo'y. Zuri dit. Endi ochganman. Bu ne? Urmayman, lapat yemanda. Yo'qali, lo'q. O, sigir. Sigir, sigir. O, sigirni tichib yubording, mol. Ko'tingga tichiysan. Bitta urardim hamma narsa. Ey, boqim, yemaysan. Saloh, maslahatim yo'qol, hozir urib yuboraman. Urib yuboraman buni. Sen faqat loy qazing. Sindirib ol hamma narsasi bilan. Loy oldim. Saloh, qo'y, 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 qo'y. Mana manimcha, men qo'y ferma quraman. Qo'y nima yerda u? Mol. Mol. Qoch, qoch, qoch. Qo'y somon yeydi. Yo'q, Tushsang o'ldiraman lekin, aytib qo'y. Tushsang o'ldiraman qo'y. Tushib ketsang urib o'ldiraman. Tushsang urib o'ldiraman. Qamab qo'ying. Qamamayapman-da. Bo'lmasa men ham senga o'xshagan jinni emasman. Saloh qoch, qochay neger. Neger, neger, neger. Kichkinagina qamab qo'yamiz. Yo'qolyapman, cho'rt. Masukka. Yopmaysanmi tezroq? Saloh mana bitta kattalashtir. Shunchalik ham loy quradigan odam birinchi marta ko'rishim. Zo'r. Hali tosh davriga yetib kelganim yo'q. Tuxumcha beraymi? Tuxumni to'xtab tur. Ferma quramiz mana bu yerga. Bitta otib chiqasan, ishonmaysan. Otma! Yo'q. Ferma quramiz deyapman men senga. Ferma nimaligini bilasanmi? Kommentariyaga Saloh neger deb yozib ketinglar. Gomal neger deb yozib ketinglar. Bo'qim yebsan. Qiyshig'ali bu yoqqa suv qo'ymaydi, o'rtasiga qo'yadi. Zo'r kayf. To'xtab tur, o'sib olsin o'sha. Blokingiz bormi? Zo'r narsa qil. Yo'q, blok yo'q. Nima qilasan blok? Saloh mana bu belgi yasaylik. Voy. Bo'ldi, o'zim yasayman, qoch. Qochib turing. O'zim yasayman. Suv qo'yib, tagiga blok qo'yib yuboring mana. Hozir emas. Sen qil o'zi. Creeper chiqib qolmasin. Past deb yozib qo'yaman, past. Voy, tushib ketdim. O'l. O'l. Lo'q. Men bolta menga tushdi. Hop, zo'r, qoch. Yo'q. Yana bitta qo'y chiqsa yaxshi bo'ladi. Uni oldin somon olsa yaxshi bo'ladi. Sen ko'tingga tiqding-da ani sigirni. Ko'tingga kirib ketib qoldi. Saloh hozir qarindoshing chiqadi. Aytyapman, qarindoshing chiqadi. O, to'xta. Ana nima edi? Urug'ing bormi? Urug'. To'xta, mana shu yerda turib tursan, urib yuboraman. Mana shu kichkinagina. Tegma. Kichkinagina fermacha qo'yib qo'yaman. Mana. Ma. Saloh, nima mana buni mana bu yerga suv qo'yib qo'ygansan? Jinniga o'xshab? Qoldim shunda. Jinni? Saloh, yerni kattalashtir. Xo'sh, mana tovuq verstakdan ish qilyapti, ko'ryapsanmi? Sen qila olmaysan buni. To'g'rimi tovuq? Mana ko'ryapsan, to'g'ri deyapti. Uy qurishga joy esa. Blok yo'q bizada, kam-ku. Daraxt tashlab qo'ydim sizga. Zo'r. Buni ekish kerak. Sen qoch. Nimani ekish kerak? Kattalashtirsang ekamiz-da. Men past degan narsani yo'q tashlang. Voy badaringlanat, voy badaringlanat. Ne to narsa esa qo'ydim. Mayli. Ko'pa men olib tashlaman. Yo'q, tegma bunga. Belgi-ku. Endi oqlik. Hop, как раз kirib qolibdi. Mana aqlli tovuq. Senga o'xshagan qo'y kallamas. To'g'rimi qo'y? Ey, jinni nima qilyapsan? Bekordan bekorga mana bu belgi qo'yib qo'yganmanmi? Ha, bu Lo'q, lo'qligi ham qiyin. Kommentariyaga yozib yubor. Eh, haramdan. Saloq. Ko'tingga tiqding, iflos. Hayotda ko'p asli, hangoma hazil, hangoma hazillar doim bo'lar zil. To'xtab tur. Mana bunda ham bor. To'xta, mana buni tovuqchimni olib qo'yaman-da. Mana ishda turgan narsalar. Xo'sh, qovoq ham ekan. Qovoq ekishdi. Anaqa qilsak qovoq ekiladi. Qovoqni nimaga qo'yib qo'yding? Tovuq chiqdi. Tovuq? To'xta. To'xta, to'xta, to'xta. Menda ham bor. Urug'ingni ishlataverma lekin. 3 ta urug'im bor. To'xta, men ikkita yediraman. Ne? Ana. Sevgi, muhabbat tarixi. What? Qaysi biridan chiqib keldi? Wow. Tegmagan. To'xta, men bunaqa loydan kattaroq qil. Mana 12 ta. Ber, tasha. Quv. Mana Beri ham kesamiz. tushdi bizga. Bilaman. Menga. Toma loma boy, tamalagan va pasay puta. Anata puta kakasuliya. Mana man mansuriya. Puta kakasuliya. Tuxum beraymi? Tuxummichi? O'zingga ulab olgan protez qilib, xo'pmi? Ay, jinni. Huh, huh, huh. Bunaqasi hayotda yo'q. Men suvga Mana otildim, yazdi suvdan hayotda sizga yo'q. chiqdi. Keyin men Yo'qol. o'ynashga Urma meni. odatim bor meni. Urma, hamma narsa menda. Zo'r narsalar, to'g'riroq. Manimcha ek shu sabzilaringni. Nima bu? Ha, bo'ldi. Bu nima bu? Sabzilaringni ber. Eka olmasang, ekishni bilmasang ber. O'zim ekib qo'yaman. Qishloqqa. Manimcha bundoq daraxtcha ekib qo'yamiz. Ko'tingga tiqding, Ketdi. mol. Urib yuboraymi? Ber sabzini. Tezroq. Hey, kartoshkadan bitta tushdi. Ber. Hammasidan ber. Ey! Ber, tezroq tasha. Loylarim ham bor. Tasha. Loy kerak. Shuni. To'xtayli, mana birinchi bunday, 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 bunday. Urug'laring bormi? Yo'q. Urug'ing iflos ko'p. Ey, chichqoq bunaqa joyga ekilmaydi-yu. Ekiladi. Bu ferma. Ferma nimaligini bilsang gapir. Saloh qishloqi deb yozib ketinglar. Endi bir kam skin qo'yib olishim kam edi. Qishloq bo'lgandan keyin qishloq deydi. Sunduq chiqmadimi hali? Bitta. Voy, sizlar 100 yo'q. Kanalga obuna bo'lib, Like bosinglar. Yana tovuq chiqdi. Urug'. Voy, mana bitta sen ekdingmi? Hı? Yo'q ekansan. Hop, Bor. Hop. Bor, jigarlaringni ol. Ke, hatto sen lo'q. Bitta urug' ham menda ekan. Ber menga. Ke. Ay! Yoping ey. Qaysi biriga yediraman endi? Nechta bor? To'xta. Mana urug'ingni oldi, chiqib ket. Ey? Urug'ingni menga ber. Oching. Urug'ingni ol, tuxum qo'ydim, mol. Yarashami, qara. Shunaqa chiqmayapti. Qoching. Mana bundoq qilasan-da. Mana bundoq qilib chiqib ketadi. Odam degan miyasini ishlatish kerak. Miyasini ishlatib chiqmadi de. Ber menga. Nechta qazigina ekanmi, Ey? masalan, qarab ol. Ko'pmi? Tasha Ko'rding? olmam. Ko'rding, bu texnologiya deyiladi. Yig'izgandan ham bor-u. Hop, urug', urug' chiqadi hozir, urug'. Menga Ko't, ko't, ko't. Namchalik ko't, san, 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 san. Ikkita sabzi, ikkita ani. To'xta, nechtang bor? Loydan o ayolga yesa, hozir tosh davriga o'tsa creeper chiqadi. O'ynaganimda rost creeper iflos portlatib yubordi shuncha joyimni. To'xta, qo'y. Baqirma, qo'y yog'i. Ma, ba, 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 ba. Mana bitta bitta blok qolib qo'y. Bobik, bobik. Bu bobik emas. Qo'yi, Charm qo'yi bobik. yonini oching. Chiqadi. To'xta, mana bitta. Hozir ani qo'yam chiqib ketadi. Ani somoning yo'qmi aytgancha? Yo'q. Chiqmadimi somon? Somon chiqmaydi. Saloq o'pishmay qo'y bilan. Qo'y yili bo'lsang mendan emas. Bu oldisga ketdi. Urib yuborma lekin, aytib qo'y. Urib yuborsang urib yuboraman. Qo'yni. Molni Nima qilding sen molni? Mol tushib ketib qoldi o'zi. U anchani ferma qurishga, molni qamashga qur. Narsa. O'shani o'rab chiqish kerak moldan. Ha? E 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 e. Bu lekin urug'larni yeb qo'ysa. Yeyolmaydi, yeyolmaydi. Ma. Bo'ldi, anani sindirib tashlang, kirdi. Nima kirdi? Uni sindirma. Jinni olishga kerak bo'ladi. Bilasizmi yo'qmi? Nimani? Joy. San qil. Matega bormi? San qil. Matega. San qil, san qil. Matega nima degan? Voy, bilaman. Nima? Ana nima edi? Qafas, men bu qamab qo'yganman-ku. Reshotka. O'zbekchasiga. Yo'q, sizni tomingiz ketdi. Mana matega mana bunaqa bo'ladi, chiqadi. Bu ketmon deyiladi, lo'q. Bitta chiqib olaymi? Ketmon degan Daraxt o'sdi. Ha? Zo'r. Ikkinchi levelga o'tamiz. Ikkinchi levelda hamma yog'ini tosh bilan uramiz, yopib qo'yamiz. Creeper chiqib, shigibi dop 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 dop, yes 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 deyishdi, dab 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 qiladi. Xo'sh. Tezroq qilsa kallangga sani. Deyishim kerak emas. Yo'qoli lo'q. Namuncha lo'q. Cho'p beraymi, cho'p? Cho'p o'zimda bor. To'xta, mana bu Ortiqcha narsalarimni Kirki. Shunaqa qil. Odam degan sal kallasini ishlatsa, hamma narsa to'g'ri bo'ladi. Sandiqlarda 3 ta sandiq bor. 3 chiqar, bitta sandiq xabar berdi. Yo'q qilish kerak edi. Potato. Mana bitta potato ham qolib ketdi. Potato, potato, potato. Biroq hamma narsani to'g'ri qilib chiqqan. Ton, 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 ton. Saloh, Peleni tanimaysan-a? Peleni tanimayman. Kim? Futbol qiroli deb tanimayman. Xo'p, yana kim? Yana. Xullas, birinchi kelgan. Bo'ldimi? Bilmaysan deydi. Nega men futbolist? Boqim yemaysanmi? Chichvarasanmi? Chichvara yeysan. Kakani ot, kakani boshqacharoqsan. O'zi Neymar Kaka! bo'yicha To'g'ri, Neymar bot emas. Neymar zo'r. Sekundlar kutish kerak endi. Tazi pele pele. Mana buni hozir bedrock sindiraman, senga ko'rsataman, qarab tur. Bitta to'g'ri o'zidan o'zi mana buyoqqa kelib qolibdi. Zo'r kayf. Daraxt o'sdi, chopmaysan. Daraxt. Sen chop. Nimaga men chopishim kerak? Men senga. Saloh to'xta. Sen toshkirga kelsa hozir temir chiqadi. Temir chiqadi, bor toshkirga kelsa. Lekin oltita ekan toshim. Zo'r, menga ham esa. Ko'mir chiqdi. Ko'mir, yana bitta ko'mir, keyin temir. Endi rosa qochadi. Saloh qoch maslahatim. Nega? O'lasan. Ko'tishga tiqdingiz. Aytdim men senga hozir creeper chiqsa ikkalovimizni tiqadi. Qoch. Yana tushib Jinni. ketdi, chiqa. Kirka berasiz. Qoch, urib yuboraman. Oba. O'zingni o'zing tashlab yubording-a? Men ham yo'lni ko'rmay qoldim. Doim bo'lsam ham sekin qilib qo'y. Ba'zi bitta. Chiqmayapti bitta narsasi. Kirka yasash kerak. Tosh kirka. Tosh kirka. Undan nima yurib olasiz? Voy. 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 Yaxshi. Op, yaxshi. Saloh, senga tosh tushdim. Menga ber. Voy. Tosh kirka ber. Tosh ber, tosh, tosh. Tosh ber. Mana, mana. Toshimni ber. Urg'unimi sala? Menga tosh bering. Tosh o'zi bitta dona ber, bo'ldi. Qisib tur, hozir yasayman. Ko'tingga tiqding desam ham. O'lib. O'lmay, o'l. Kimdir urmadi nabot. Yo, kimdir urmadi. Sen gapimga kirmasdan o'zing tashlab yubording. Temir beraman. Ikkita. Minecraft kod aytyapman man. Kod deb Minecraft. Mana buni qarang. Berasizmi tosh? To'xtab turgin. Voy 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 voy. Uzilma. Ke, ke, ba ba ba. Ba, ma ma ma. Qizil tosh, tosh berib. Tosh. Ma. Ikkita. Oltita. Ma, ma bu ham sadaqa. O'zingga sadaqa. Sadaqa. Ey, tushma, tushib ketma. Tushib ketsang big'illataman, aytib qo'y. Creeper degan iflos maraz ko't chiqib qolmasa bo'ldi. Nima qani? O, o'zimni temirim. To'xta. Sen tosh qaz. Qoch, men qaziyman. Qoch, ey saloq. Hozir zombi chiqib urib yuboraman. Qoch. Qoch, urib yuboraman. 3. Qoch, bo'ldi. Yo'q senda. Qochgin ey. Nima chiqmayapti menga? Ey, nima? Ikkita don temir. Uchta bo'ladi, ol. Mana bitta buqa chiqdi. Qoch. Ko'tingga tiqsang, tiqaman. Mas, cho deyiladi. Men tosh yetmay qoldi. Ozgincha tosh beraman. Qoch, saloq qoch, saloq qoch. Nima yo'l bera olmaydi? Yo'l berasan-da endi. Tosh yetmasa, bo'ldi, bo'ldi. Daraxt bilan eritma. Ko'miring bormi? Yo'q. Ma. Ana reshotka yasa. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum, asa, asa, asa. Ko'rasan, kuchim ko'rasan? Hozir jim tur. Ma. Qoch. Zo'r, kay. Reshotka yasa, reshotka. Даже pele pele pele. Ma, ma. Ma, ma. Ani yonini sal kattalashtirsang bo'ldi, o'zing yasayman reshotka. Ani fermani yonini sal kattalashtir. Voy, qo'llarim. Assalomu alaykum. Xo'sh, uy qurib tugatamiz videoni. Keyingi safar ikkinchi qismi chiqishi uchun sizlar like va obuna bosinglar. Qanaqa 2ta like? Jinnimisan? 2ta like yig'olmaydi. O'zi 69 ta obunachi. Quyon chiqdi. Quyon shu narsa qilib beradi. Odamlar ham jinni bo'lib ketyapti deb qo'y. Ey, sanmiding, ey. Qo'ymi deb o'ylayman. Yomon qo'yga o'xshaysan, saloq. 3ta gravida 3ta tushdi. Nima deyapsiz? Videoni boshida ikkitadan ikkita tushdi deyapsiz. Ne? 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 Ey, odam bo'lmaysan sen. Ko't, hayvon. To'xta, bitta qilich yasaymanmi? Kirka yasaymi temir? Ha? Boshqa nima yasaysan? Saloq, men senga ish buyurdim, ha? Men ko'mriysan. Voy, o'sha yerga qo'yib qo'yur. Olaman hozir. Ko'mir tushdimi sizga? Ko'mirim bor. Tushdimi? Yo'q. Saloq, jim turgin. Narsa erit. Jonga tegding-ku. Narsa eritishga qo'yib qo'y, bo'ldi. Mana sigirni o'ldirmagan, shuni. Jin. Saloh, sen odam bo'lasan, yo'q. O'zi chiqadi. Nima o'sib chiqyapti? Voy, qachon o'sadi bular? Bular o'sguncha men ado bo'laman-u. Toshing bor? Bor. Ber, ikkita. Ikki dona ber. Ot. Sen sal uzoqroqdan qil. Nima bor? Uzoqroqdan tashlagan. Jonga tegding-a? Sig'ila turma narsalarni. Kim qo'ydi? Yana bitta temir chiqsa. Brat. Xo'sh, mana kimni kiraman? Xo'sh, mana kimni kiraman? Qani, ovqatimni yedingmi? Mol. Men yemadim. Kim yedi unda mani ovqatim? Mani ovqatim qani? O'rgimchi. O'ldir. Ular mani ovqatim qani? Ovqatimni yeding sen, mol. Men? Och. Oy. O'zi qornim ochib ketdi. Ber. Chekka yemadi. Ha? Temir eritib qo'ydim. Voy, jinnimisan? Dalbayoblar ham sanchalik emas. O'zimga temir eritdim. Sanchi chiqo. O'zi qornim ochligidan qilib qo'yganman. Urug'lar ham o'smaydi. O'smaydi. Skelet. Pastroq qiling. Mana pastroq qil. Qattan pasaytiradi. Like bilan obuna bosing, men mana bu hozir sal kattalashtirayman buni. Ay, urma meni. Yoniga borib et, ye. Senga Shunchalik ham lo'q bo'ladimi odam degani? Tavba qildim, astag'firulloh. Yetishma, jonim kelmaydi. Zo'r. Mendan emas ayb. Men bundoq qilaman-da. Bundoq qilsam, bundoq qilsam. Va nihoyat o'zimga temir olib keldim. Olib kel. Sen tumanga Baqirishmay qo'yaylik. Minecraft qo'y. Ey, o'ynolmaysan. O'yna olmayman. O'ynolmaysan. O'yna olmayman. Java o'ynash qiyin. Men o'zim bedrock o'ynayman. O'zi chachib yeydigan narsa topdim. Voy, boqim yeyapsan, o'zim topdim. Aldaganlar uchun Nobel mukofoti. Nobel mukofotini senga berish kerak. Mukofotimi? Yetti mukofoti. Eshitolsam pipillatib yubordi. Qattan O'rgimchini chiqadi bu. Ko'zi tushmabdi. Like bosib obuna bo'linglar. Qattan Chunki Saloh chichivardi. Yo'q, bundan chiqib ketayim. Men chiqib ket. Bo'lmasa menga Minecraft. Mana Robloxdan ham video qilasizmi? Yo'q. Nega? Qilishim mumkin. Agar mana hoziroq bir oy ichida bitta odamdan 5 ta like yig'ilsa Roblox olamiz. 99 Night o'ynayman o'ynasam. Boshqa o'yin o'ynamayman. O'shanda biza 100 kun 100 kun yashasam, bitta o'zim 148 kun yashaganman. Mani qamab qo'yding. Saloh qo'y. Bugundan boshlab Saloh xot qo'y. O'zi qo'y edi. Ev, ev. Hozir moblar paydo bo'ladi. Yo'q, bitta bittalab o'ldirib chiqadi. Давай, aqli yetsin. Yo'q. Xo'sh, mana bundoq qilib. Bunaqa. Mana mana xonam. Bunaqa. Qachon endi bizni ko'karamiz? Xo'sh. Bo'ldi obunachilar. Qochdir. Lekin portalda sirli narsa bormi? Yo'q Ali. Kim bilan gaplashyapsan? O'zing bilan o'zing gaplashyapsan, jinni. Qo'yib berasiz. Nimani qo'yib bering? Minecraft. Hozir. Videoni tugatib oling. Chop sen chop. Xo'sh, bolalar, mana shu videoyim o'z yakuniga yetdi. Ikkinchi qism chiqsinmi, chiqmasinmi? Yo'qali, iflos. Xo'sh, bo'ldi Jim. Bilan cho'kishiman. Xo'sh, sizlar bilan men bo'ldim va xayr, yo'qolib tur. Xayrlasha oling, negr, negrligingni qara. Baqirma. Xayr.